bo'lsa. Ya. Turnovga qilmayman-ku. Soat 9:30. Hop. 9:30 bo'lsa, qorin ochku. Issiqni shashlik turganda mazza qilib ichkira qolgani bo'laveradi. Birinchi o'rinda iqtisod o'rgan student. Mana oddiy chavar bola. Bu meni ishdan keyingi kun tartibimni qisqacha lavha qilib sizlar bilan tanishtirmoqchiman. Kimgadir manfaatli bo'lsa juda xursand bo'lardim. Kerakli narsalarni olasizlarga yo'llaman. Xudo xolasa ish vaqtingiz oz qoldi. 8:00 tugaydi. 1-2-3 ishim bilan ish tugaydi. Sexda hamma uyga qarab shoshadi, ya'ni hech kim qolmadi. Biz esa har doimgidek bizni xursandchilik bilan, yorug' yuz bilan kutib oladigan Shopur tog'amiz oldilariga chiqdik. Bizni tog'amiz xuddi ritsar, gladiator, qahramonlarni kutib olgandek ishdan chiqishimizni kutib oladilar va uyimizga eson-omon eltib, yana ertalab yorug' yuz xursandchilik bilan kutib olib, ishimizga yana qaytarib olib keladilar. Ish kunimiz har doim mana shunday o'tadi. Hozir biz yo'lga chiqyapmiz. Mana katta yo'lga ham chiqib oldik. Bag'i Olg'a qishloqqa. Mana katta yo'lga ham chiqib oldik. Xo'p, ishxonamizga kelsak, ishxonamiz juda ham chiroyli, ko'rkam, shinam, hamma sharoitni juda ham zo'r qilib qo'yishgan. Oziq-ovqat deysizmi, kelib ketish, yo'l kira sharoitlar, hamma narsa hammada zo'r. Oyliklar ham o'z vaqtida, juda ham chiroyli vaqtida hamma narsani berishadi. Hamma ishchilar ham xursand. Boshlarimiz ham juda ham muomalali, ishchilarga ham chiroyli muomala qilishadi. Hamma bundan mamnun. Ishxonamizdagi ish jarayoni to'liq ololmagani uchun hammadan uzr so'rayman, chunki ishxonada tartib qoida bor. Bunda asosiy qoidalardan biri telefon ishlashi mumkin emas. Men shu ish vaqtini oxirida 10 sekundgacha shu tartib qoidani sizlar uchun ozgina buzdim. Bundan boshlig'idan so'raman. Boshliqlarimizni bunda xabar topishsa xafa bo'lishadi. Boshlig'imiz juda ham insofli, imonli, qo'li ochiq, qo'llari juda ham ochiq. Buni qayta aytishim kerak. Ehson qiluvchi boylardan. Men ulardan juda ham xursandman. Ishchilarga muomalani, ehsonlarni juda ham ko'p qilishadi. Muomalalari juda ham chiroyli. Alloh sizimizga mana shunday ehson qiluvchi boylardan qilsin. Allohga behisob shukr. Korxonamizda ham hamma ishchilar boshliqlarimiz juda ham hurmat qilishadi. Bunda boshliqlarimiz ishchilar hurmat qilganday hurmat e'tibor birbiriga juda ham chiroyli yo'lga qo'yilgan. Boshliqlarimizni ko'rsak, uni ko'rib hamma deydi. U osmonda emas, baland tog'da yashaydi. Uni ko'rib hamma deydi. Qaruv akakilar ham uni oldiga borganda deyishadi borki. Albatta hazil bu. Kontentimiz qiziq, chiroyli chiqishi uchun tashladim. Boshliqlarimiz juda ham yaxshi va hazillashdan. Xo'p, biz har kuni ertalab 1,5 soat shaharga, ishdan keyin 1,5 soat qishloqqa qaytamiz. 3 soatimiz yo'lda, lekin bundan afsusda emasmiz. Juda ham xursandmiz. Rizqimiz Alloh juda go'zal, chiroyli qilib oyoq qo'limizni mutqilga etib qo'ygan. Behisob shukr. Lekin bu charchoqlarni hammasini baholasak uyimizga borganda ota-onamiz, farzandlarimiz sog'inchlik, intizorlik bilan, juda katta sog'inch bilan chiroyli kutib olishadi. Shunda hamma charchoqlar chiqib ketadi. Juda ham uyda ishdan keyin kelib uydagilarni kutib olishi, uyimizdagi jannati makon, gullar, sharoitlarni ko'rib bahridirimiz ochilib charchoqlar chiqadi. Inshaalloh mana hozir shohimizga, uyimizga ham yetib keldik. Bu yog'iga mening shodligimsan, bolaligimsan, mening g'ussam o'zing, mening armonim, mening shodligim
bolaligimsan, bolaligimsan. Mening g'ussam o'zing, mening armonim. Seni osmonimga olib ketaman. Yerda bizga kun yo'qdir do'stim. Mening shodligimsan, bolaligimsan. Mening g'ussam o'zing, mening armonim. Seni osmonimga olib ketaman. Yerda bizga kun yo'qdir do'stim. Ket deb haydolmasam, neden? Mana qadrdonlar, jannatni xonadonimizga ham kelib oldik. Uyimizga kirib mana shunday chiroyli gullarni, ekinlarni, bog'roqlarni ko'rib meni ham baxtli bo'ladi. Oila a'zolarim, farzandlarim, ota-onamni menga xursandchiliklarni ro'zg'ilab ko'rishlari juda ham yoqadi. Shunda hamma ishxonadagi g'am tashvishni charchoqni hammasi chiqib mazza qilib yo'llaman. Va bugunga yana Xudo xolasa zakaz bo'ldi. Shashlik kabob qiladigan bo'ldik. Xudo xolasa inshaalloh. Mana ko'rib turibsizlar, dehqonchiligimiz hammasi hosilik qilgan pishib yeyishyapti. Bolajonlar mansa qilib inshaalloh. Alloh baraka bersin. Ko'pchilik rizqi bor deydi. Bobomiz, otamizlar o'zlari mehnat qilib parvarish qilyaptilar. Alloh rozi bo'lsin. Allohga shukr, shu xonadonda hamma narsa bor. Allohning rizqi bor. Bunda xolasa yana uy a'zolarimizni xursand qilishda davom etamiz. Va xolasa judayam shirin qilib hammani cho'g'layam tayyor. Hovli bilan soyli qilib cho'qimiz tayyorlab keyin tayyor degan rat go'shtimizni kichkina qizim yordam beribdi. Cho'g'imiz tayyor bo'ldi. Shiqlarimizni o'tkazib, kaboblarimizni yoqib qo'yib, pishirlatib butun mahallaga quvvat berib, Allohning ibodatlarimizga bo'ysunadigan shashligimiz tayyor. Va nihoyat shashligimiz ham keldi. Ishlamagan ishlaydi. O'rgan student. Mazza. Shunaqangi ham mazza bo'ladimi ya? Mazza. Mana salatlar bilan, piyozlar bilan mazza. Ya. Tanoqqa qilmayman-ku. Soat 9:30. Hop. 9:30 bo'lsa qorin ochku. Issiqni shashlik turganda mazza qilib yeyish kerak, qolgani bo'laveradi. Birinchi o'rinda iqtisod, o'rgan student shashlik yeyish kerak. Pishgandan keyin issiqni mazza qilib yeyish kerak. Mazza. Qorin ochku, qolgani bo'ladi. Keyin qolganini akhira tunov qilamiz.